Design Films namoyish etadi. Bosh rollarda Bryus Li, Shet Li, Uy Li, Joy Li, Jet Li va Chet Li'lar ishtirok etmagan. Rollarda Shera Li, Nura Li, A Li va Li va Li'lar ishtirok etgan. 1221-yil Pekin, Fabrichniy. Har tongda men shogirdlarim bilan badan tarbiya mashqini o'tkazaman. Mana shu mashqni o'tkazayotgan jarayonda men yoshligimda onamning dungan lag'monini pishirib berganlari yodimga tushadi. Chunki uning ichidagi jandu, jusse, go'sht, yog'lar shundoqqina yodimda turgan paytda xayolimni buzib qayerdandir chaqaloq ovozi eshitildi. Va men shogirdlarim bilan birga ovoz kelayotgan tomon bordik. Eshikni ochib atrofni kuzatdim. Shu payt shogirdlarimdan biri menga yerda turgan savatni ko'rsatdi. Savatni ichida esa savat ichida yotgan murg'akkina chaqaloqqa tushdi. U juda ham o'zgacha edi. Men bu go'dakka qaraganim sayin unga mehrim qo'shardi. Sherdek davyurak bo'lsin deb men unga Shera Li deb ism qo'ydim va shogirdlarim qatorida alohida u bilan shug'ullanishga qaror qildim. Oradan yillar o'tib Shera Li voyaga yetdi. Shera Li shogirdlari ichida ajralib turardi. U kung fu ustasi bo'lish uchun hamma qo'lidan kelgan ishlarni qilardi. Goh idishlarni yuvardi, goh xona tozalar, goh esa kirlarni yuvardi. Kung fuga kelsak, hali hamon darak yo'q edi. Vaqti-vaqti bilan qobiliyatli shogirdlarim orasida turli xil sinovlarni o'tkazar edim. Shut up.
Ha. Shera Lining bu harakatidan keyin biz to'y marosimlariga buyurtma qabul qilishni boshladik. Bir kuni sevimli shogirdim Shera Li ustozimdan qolgan peshanamdagi men uchun qadrli bo'lgan tasmani so'radi. Men esa unga rad javobini berdim. Lekin tinib tinchimas shogirdim Shera Li qayerdandir o'ziga tasma topdi.